Oliy ta'lim mavzusida gap ketganida aytish kerakki, bugun yurtimizda xotin-qizlarning sifatli ta'lim va tarbiya olishi masalasiga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Agar bundan 6 yil avval oliygohlarda 110 ming nafar xotin-qiz tahsil olgan bo'lsa, hozirgi vaqtda bu raqam 5 barobarga ko'payib, 500 ming nafardan tashkil etyapti va shu tariqa oliy ta'lim olayotgan talabalar orasida qizlarning ulushi 50%ga yetdi. Mamlakatimizda hali bunday ko'rsatkich qayd etilmagan. Sohiba Akrom va bu borada olib borilayotgan ishlar xususida reportaj tayyorlagan, tomosha qilamiz. 2007-yilda huquqshunoslik sohasi bo'yicha o'rta ma'lumotga ega bo'lgan Feruza Pirimqulova hozirda yuristlar malaka oshirish markazida o'z faoliyatini olib bormoqda. Bolaligidan huquqshunos bo'lishni orzu qilgan qahramonimizning aytishicha, u o'z yo'nalishi bo'yicha 3 marotaba oliy o'quv yurtiga imtihon topshirgan. O'zim topshirib ko'rganman, 3 marta topshirib ko'rganman. Omadim kelmaganmi, yo'lmasa o'sha tayyorgarligim yetarli darajada bo'lmaganligi sababli kirishga muvaffaq bo'lmaganman. Xudo xohlasa, bu yil umidim bor. Tayyorgarliklarim o'ziga yarasha. Xudo xohlasa, tavsiyanoma orqali agar ololsam, oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirib, yanada o'zim bilimlilik darajamni orttirish niyatim bor. Feruzaning aytishicha, bir necha yillik tajribasi-yu malakasi borligiga qaramay, oliy ma'lumotining yo'qligi unga faoliyati davomida ko'p bora pand bergan. Sud majlis kotibi lavozimida ishlaganmanda. O'shandan keyin sud majlis kotibi olib tashlandida, sud yordamchisi lavozimi shtatga qo'shildi. Agar o'sha vaqtda men oliy ma'lumotim bo'lganda, sudya yordamchisi bo'lardim. Sudya yordamchisi degani bu nima? Sudya degani bu как будто ikkinchi sudya deganidir. Ishlarni ko'rish mumkin, yengilroq ishlarni ko'rish mumkin. Keyin ama sudyalar oliy maktabida agar o'qib kelsangiz, sudya bo'lish imkoniyatingiz ham bo'ladi o'shanda. Men sizga to'siq bo'lgan shu. O'sha to'siq bo'lgan. Chunki men sud majlis kotibi bo'lib ishlaganman, 5 yil ishlaganman. Yetarli darajada bilimim, tajribam bor edi o'shani olib ketishga. Xabaringiz bor, o'tgan yildan boshlab Feruza kabi ma'lum bir sabablar tufayli oliy ma'lumotga ega bo'la olmagan va hozirda o'z mehnat faoliyatlarini olib borayotgan xotin-qizlar uchun qonunchiligimizda yengilliklar yaratilib, ularga imtiyozlar ham belgilandi. Mani tajribam 8 yildan beri ishlayman. Bog'cha sohasida, muzikalni sohasida ishlayman. Endi bu qaror bizga juda ham qulay bo'ldi, chunki biz ancha men o'zimni tajribamdan kelib chiqib, ergetiganman, bolali bo'lganman, shu bilan institutga kirganman, topshirganman, kira olmaganman, shunaqa bo'lgan. Endi oliy ta'lim menga, misolchi menga juda ham muhim. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yil mehnat stajiga ega bo'lgan xotin-qizlarni davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish tartibini tasdiqlash haqida 2022 yil 9-iyundagi 322 son qarori asosida endi qahramon kabi ayollar ham imtiyozli yo'llanma orqali talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lishmoqda. Feruza bilan yuqoridagi suhbatdan so'ng roppa-rosa bir yil o'tib yana uchrashga muvaffaq bo'ldik. Aynan o'sha damda u Oila va Xotin-qizlar qo'mitasiga imtiyozli yo'llanma uchun hujjatlarini topshirayotgan edi. Mana oradan vaqt o'tib, imtiyozli yo'llanma tufayli bugun u o'zi xohlagandek Toshkent davlat yuridik universitetining talabasi bo'ldi. Respublika bo'yicha 500 ta kvota ajratilgan bo'lsa, ta'lim muassasalariga, o'shandan Toshkent davlat yuridik universitetiga 7 ta joy ajratilgan edi. Menga berilgan imtiyoz bo'yicha o'zimga o'xshagan imtiyozlilar orasida eng kuchlisi bo'lishim kerak edi. Ya'ni bunda o'rtacha eng yuqori ball olgan 7 ta o'sha imtiyozga ega bo'lgan xotin-qizlar o'qishga kirish kerak edi. O'shanda tayyorgarlik bilan tayyorgarlik ko'rib, hamma qatori testlardan o'tib, o'sha 7 ta o'rinda ichida 4-chi o'rinda o'qishga qabul qilindim. O'tgan yildan boshlab joriy etilgan ushbu imtiyoz sabab bir necha ayollar o'z yo'nalishi bo'yicha ortirgan bir necha yillik tajribasi-yu malakasi evaziga o'zlarining bir necha yillik oliy ma'lumotli bo'lish maqsadlariga yetishmoqda. Joriy yilda Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan aynan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ta'lim olish imkoniyatlarini yanada kengaytirish masalalarida ikkita yo'nalishda tavsiyanoma berishlar yakunlandi. Xususan bu birinchisi mutaxassisligi bo'yicha 5 yil
kamida mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yillik mehnat stajiga ega bo'lgan, lekin oliy ma'lumotga ega bo'lmagan xotin-qizlar uchun tavsiyanoma va ikkinchisi bu ehtiyojmand oilalardan bo'lgan xotin-qizlarga qo'shimcha davlat granti asosida o'qishga kirishlar uchun tavsiyanoma. Raqamlarga murojaat etsak, birgina 2022-yilda Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan 28 mingdan ortiq xotin-qizlarga tavsiyanoma berilgan va ularning 507 nafarigina imtiyozdan foydalangan holda oliy ta'lim muassasalariga kirishga muvaffaq bo'lgan. Aynan shu yo'nalishda 11992 ta xotin-qizga tavsiyanoma berildi. Ya'ni bu o'sha mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yillik mehnat stajiga ega bo'lgan, lekin oliy ma'lumot olmagan xotin-qizlarimiz uchun solishtirish uchun bu yil nima uchun 11 mingta deb kam degan fikr bo'lmasliklari uchun shu o'rinda aytib o'tishim kerak. O'tgan yili berilgan tavsiyanomalar 3 yilga amal qilinadi. Ya'ni o'sha 28 mingta olgan tavsiyanomaga olgan qizlarimiz joriy yilda ham o'sha tavsiyanoma bilan oliy ta'lim muassasalariga o'qishga hujjat topshirishlari mumkin. Shuningdek, qo'mita tomonidan imtiyozli yo'llanmalar nafaqat 5 yillik mehnat stajiga ega ayollar, balki ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlar uchun ham beriladi. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining oliy ta'lim muassasalariga qo'shimcha davlat granti asosidagi qabul ko'rsatkichlari doirasida ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarga tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanoma berish va ularni o'qishga qabul qilishni tashkil etish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqida 2020-yil 23 iyundagi 402 son qaroriga muvofiq qo'mitaga joriy yilda ehtiyojmand oilalardan bo'lgan 50668 nafar talabgor xotin-qizlardan arizalar kelib tushgan. 50 mingdan ortiq mana shu murojaatlar qabul qilingan bo'lsa, ishchi guruhlari aynan tuman shahar ishchi guruhlari tomonidan ushbu yo'nalishda hujjatlar ko'rib chiqilib, nizom talablariga muvofiq 38702 nafar xotin-qizlarga tavsiyanomalar berildi. Bu tavsiyanoma 1 yilga beriladi va o'tgan yilga bilan solishtiradigan bo'lsak, o'tgan yili 35 mingdan ortiq qizlarimizga tavsiyanoma berilgan bo'lsa, bu yil mana ko'rishimiz mumkin, yildan yilga ortishini kuzatishimiz mumkin. Har ikkala guruh talabgorlarining arizalari tegishli nizom talablariga muvofiq xotin-qizlar.uz elektron platformasiga kiritilgan. Bu imtiyoz o'tgan yildan boshlab amaliyotga joriy etilayotgan bo'lsa-da, ko'pchilik hali ham bu borada yetarli ma'lumotga ega emas. Nahot bir imtiyoz bilan talaba bo'lish mumkinmi deguvchilar diqqatiga. Imtiyozli tavsiyanoma olish bu hali talaba bo'ldi degani emas. Fuqaro tavsiyanoma bilan ham baribir test topshiradi, faqat natijalar alohida kvota doirasida hisoblanadi. Agar 500 ta kvotaga ball yetmasa, unda tavsiyanomali xotin-qizlarning ballari ham umumiy tartibda boshqa abituriyentlar bilan bir xil tartibda hisoblanadi. Ular test sinovlarida ishtirok etadi va hamma kabi umumiy tanlovda qatnashib, talabalikka tavsiya etilishlari mumkin. Ya'ni davlat granti yoki to'lov kontrakt asosida agar ular umumiy tanlovda ishtirok etib, talabalikka tavsiya etilmasa, ular uchun ajratilgan alohida kvotalar doirasida yana tanlovdan o'tishlari kerak bo'ladi. Ya'ni bu ular uchun qo'shimcha imkoniyat bo'ladi. Bunda har yili oliy ta'lim muassasalari kesimida xotin-qizlar uchun 500 ta kvota ajratiladi. Mazkur kvotalar qo'mita tomonidan Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda shakllantirilib, davlat komissiyasiga kiritiladi va davlat komissiyasi tomonidan tasdiqlanadi. Xullas, bugun yurtimizda turmush sharoiti yoki moliyaviy mablag' yetarli bo'lmaganligi yoki yana bir boshqa sabab oliy ma'lumot ololmay yurgan ayollarimiz endi bu orzularini ro'yobga chiqarish uchun ushbu imtiyozli yo'llanmalar ularga bu borada yaxshigina qulay imkoniyatdir. Sohiba Akromova, Bobur Yo'ldoshev, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.